Yo'q, vaqtim yo'q. Dinara, to'xtagin. Nima? Bu senga. Nima bu? Ko'r. Voy, rostdan mangami? Rahmat. Yes! Tunu kun xayolim senda, sevgilim, hayotim senda, tushlarimda ham o'ngimda. Voy! Voy! Nima bo'ldi senga? Sen dunyodagi eng chiroyli qizsan, eng yaqin do'stimsan. Voy! Hozir shunaqa deb menga yetdimi? Demak, meni sevadi. Yes! Yana kim bor eslaydigan seni menday, seni menday? Yana kim bor sevadigan? Jasur! Qalaysan? Senga bitta gap aytaymi? Navbatchimisan? Sen maktabdagi eng samimiy bolasan. Voy. Ayniqsa mana bu sochlaring o'zingga rosa yarashadi. Voy, Dilnur. Qarab ko'raymi? Tinchlikmi? Ushlab tur, man olib kelaman hozir. Nima gap o'zi? Tinchlik? O'zim aytgim keldi. Voy. Mana maktabdagi eng yaxshi bola dedimi? Sochimdan ham ushlab ko'rdi. Demak, meni yaxshi ko'radi. Yes!